Assalomu alaykum hammaga, bizani kuzatayotganlar, poddeshka qilayotganlarga. Xo'p, yangi loyiha boshladik, xudo xolasa, gaplashamiz 0004 profil ochganmiz, xudo xolasa, navoda kanalimizga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Xo'p, savollar bor, javoblarni xudo xolasa bugun men beraman. Shuhrat savollarni o'qib beradi. Qani unda boshlaymiz. Assalomu alaykum hammaga. Bugungi loyihamiz nomi gaplashamiz bo'lyapti. Bugungi loyihamizning mehmoni o'zimizning komanda a'zosi Otabek akam bo'ladilar, foydali abzor asoschisi. Otabek aka, xush kelibsiz. Rahmat. Bir nechta savollarimiz bor, sohadan tashqarida. Shu savollar bilan bugun siz bilan suhbatimizni olib boramiz. Unda boshladik. Otabek aka, tayyorsiz degan umiddaman. Boshladik. Birinchi savolim, o'zingizni tanishtiring. Ben Adilov Otabek Baxtiyorovich 1989-yilda tug'ilganman, Uchtepa rayonida. Hop, 129-maktabda o'qiganman. B sinfda o'qiganlar bormi? Hammaga salom. Xo'p, rahmat javob uchun. Nima uchun foydali abzor profilingiz oti? Nimadan kelib chiqib bu profilga asos solgansiz? Xo'p, foydali abzor. Xo'p, rosa o'ylaganman, nima qilay ekan, qanaqa ochay ekan, kanalimning nomini nima deb nomlay ekan deb rosa o'ylaganman. Xo'p, keyin foydali bo'lishi uchun, hammaga foydali bo'lishi uchun, o'zimga ham, boshqalarga ham foydali bo'lishi uchun abzor, mana shu narsa, foydali mahsulotlarni ko'rsatib berish maqsadida foydali abzor deb nomlaganman bu profilimni. Profilingizni ko'rib chiqdim. Bu o'zi sizni ochgan profilingiz ko'p sohaga tegishli-da. Hamma narsani reklama qilib yoki anaqa qilsangiz bo'ladi. Ko'p vaqtda hozirgi kunda uylarni reklama qilyapsiz. Boshqa mahsulotlardan haloliy, o'zingizga to'g'ri keladigan mahsulotlar bo'lsa, menimcha uni reklamasi sizni profilingizga mos keladi deb o'ylayman. Uni qilish rejada bormi? O'sha reklama qilish yoki o'sha mahsulotlar bilan ishlash rejangizda bormi? Albatta rejada bor. Foydali abzor, foydali halol mahsulotlar bo'lsa, liboy narsani reklama qilib chiqarib beramiz, odamlarga e'lon qilib beramiz, shu yerda mana shu narsalar sotilayotgan ekan degan ma'noda ishlayveramiz. Reklama qanaqadir takliflar bo'lsa ham bemalol, behijolat aloqaga chiqsa bo'ladi, bemalol ishlayveramiz. Bu sohaga qanaqa kirib qolgansiz? Ya'ni uy sferasiga kirib kelishingiz nimadan boshlangan? Hop, bu sohaga taxminan 1,5 yil oldin bitta uka bor edi, Ulug'bek degan uka. Shu Ulug'bek bilan shu uy sohasida, shu Instagramda uy sotish sohasiga kirib kelganmiz. Mashinalar, har xil narsalar reklama qilardik, odamlarga olib chiqardik. Xullas, o'tda ozgina rizqimiz chopilgan ekan, shuni hisobiga u bilan ozgina ishladik. Undan keyin mana 2025-yilning boshida o'zim ishlashni boshladim. Shu uy sohasiga kirdim. Birinchi bo'lib o'zimni qurgan uyim bor edi. O'shani o'zi sotadigan bo'lib turdim. Bir ikkita reklamachilarga ham berdim. Bir ikkita tez sotib yuboradiganchilarga ham aloqaga chiqsam, xullas itdan atkazishni eshitdim. Bir ikkitasi keldi, reklama qilib berdi. Yo'q, sotilmadi, rezultat bo'lmadi. Keyin o'zimni shu foydali abzor kanalimni yurg'izib yuboraman degan maqsadda o'zimni uyimni reklamasini qildim. Va o'zimni uyimni, qurgan uyimni, o'sha o'zimni kanalimda birinchi bo'lib sotdim. Keyin qiziqish ko'payib ketdi. O'sha paytda o'sha tanishlar chiqaverishdi. Menikini ham qilib ber, menikini ham reklama qilib ber deyishdi. Shu bilan shu ishga kirib ketilindi. O'zi qurilishga qiziqardim oldindan. Erkak kishi hayotida bir marta bo'lsa ham uy qurib ko'rish kerak degan narsa bo'lardi. Uy qurib ko'rdim, sotib ko'rdim, qarasam yaxshi. Endi baribir oldindan niyat bo'lgan, uy qurib sotish maqsad niyat bo'lgan. Endi shu sohaga shuning uchun kirib ketdim. Mana xudo xolasa 1 yil bo'ldi o'zim ishlayotganimga, o'zi 1,5 yilcha bo'ldi sherik bilan boshlaganimga, endi o'tdi ketdi. Xo'p. Javob uchun rahmat. Navbatdagi savolimni beradigan bo'lsam, mana faoliyatingizda bitta o'zingiz ham ishlab ko'rdingiz va undan tashqari hozirgi kunda komanda bilan ishlayapsiz. Shuni farqini qisqacha tushuntirib bersangiz. Xo'p, bitta o'zim ishlaganimda nima deydi? Bitta o'zimga reklamalar ko'p chiqardi. Reklamani puli 300 ming so'm edi. Ko'p chiqardi. Bir xilli shuni ham bergisi kelmasdi. Sotuvdan keyin beraman deyishardi. Ancha-muncha joylar sotildi. Masalan, juda ko'p deya olmayman. Sotildi. Meni kanalimdan sotilgani ham bo'ldi. Xullas, umumiy sotilib ketgani ham bo'ldi. Xullas, keyin
kamandaga taklif bo'ldi именно shu Shuhrat sizni anaqangizdan taklif kelib tushdi, keyin yig'ildi, boshqa bo'ldi, xudo xolasa ishni boshladik. Allohga tavakkal qilgan holatda hozir kamandadan juda ko'p narsa kerak bo'lsa o'rganib oldim. Juda ko'p ishlar qildik, juda ko'p uylar sotdik. Bir-birimizga rosa yordamimiz tegdi. Kamandadan xudo xolasa zarar ko'rmadim, inshaalloh foyda ko'rdim deb aytolmayman. Kamandani kuchi baribir bor ekan. Alhamdulillah. Va bir ko'pchilik bilan bo'lgan narsa osonroq ancha odamlarga o'rganish bo'ladi, tajriba ortiladi deb o'ylayman, aka. Rahmat, shu o'rinda eslab o'tib ketdingiz. Hop, 4-savolga keladigan bo'lsak, shu yili qancha uy sotildi? Endi bu yil juda ko'p uy sotildi, lekin bitta sanab chiqib yoki sanab chiqqanim yo'q. Hozir anu sotildi desam ancha ko'p vaqt cho'zilib ketadi. O'shani hisobiga juda ko'p uylar sotildi. Eng arzonini aytadigan bo'lsam, shu $27,000 dan $1 million bo'lgan joylar ham sotilib ketdi. Endi nima deydi, biz uni reklama qilib berganmiz, reklamamizni orqasidan bu har xil jarayonlar bor, lekin xudo xolasa inshaalloh ko'p uylar sotildi. Xo'p, rahmat. Shu uy sferasiga kirib, nimalarni o'rgandingiz qo'shimcha qilib, o'zingiz aytdingiz, bu sohada qisqacha bo'lsa ham tushunchaga egaman, o'zim qurib ko'rganman, o'zimni uyimni sotganman dedingiz. Bu sizga bitta tajriba, o'zingizning hayotingiz davomida. Bu ishni, ya'ni uy sferasiga kirganingizdan keyingi holatlarda, mana komanda bo'lib ishlanilyapti hozirgi paytda, o'shanda nimalar o'rgandingiz? Xo'p, endi o'rgangan narsalarim juda ko'p bo'ldi. O'zi, masalan, qurilishni tushunardim. Oldin ustachilik qilganman, malyar bo'lganman, misol kafil ham terganman, gips karton ham qilgan, ko'p ishlar qilganman. Qo'limda hunarlarim ko'p edi. Hali ham bor, hali ham esimda, hali ham qo'limdan keladi. Xo'p, endi qurilish sohasida ancha-muncha narsani, bilmagan narsalarimni ham o'rganib oldim. Komanda bilan etga bordi, betga bordi. Xullas, bilmagan narsamizni bilib oldik, yana qanaqa hisob-kitoblar qilishlarni o'rgandik. Nech pul, masalan, qurgan uyni nech pul qo'yib sotadi, nima qiladi? Ancha-muncha narsa o'rganib oldik, o'zimizga kerakli narsalarni men o'rganib oldim deb o'ylayman.